Muhtaram muxlislar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz ko'pdan buyon so'ragan eng kerakli ma'lumotlaringiz. Siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfovlam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzu sarlavhasidan sizga ma'lum bo'lganidek, Sovet Ittifoqi davrida O'zbekiston rahbari sifatida faoliyat yuritgan Sharof Rashidov haqida siz hali eshitmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. O'zbekistonda 1959-1983 yillarda, ya'ni chorak asr mobaynida yuz bergan ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotdagi barcha ijobiy o'zgarishlar Sharof Rashidov Rashidovich nomi va faoliyati bilan bog'liq edi. Sharof Rashidov O'zbekistonning o'zigacha bo'lgan barcha rahbarlari orasida eng o'qimishli, madaniyatli, o'zgalar fikrini hurmat qiladigan, keskin sharoitlardan chiqish yo'lini topa oladigan va doim kelishuvga tayyor bo'lgan uddaburon siyosatchi edi. Shu xislatlarsiz Sharof Rashidov respublika mustaqil bo'lmagan sharoitda bunchalik uzoq vaqt, ya'ni chorak asr davomida hokimiyat tepasida turmagan bo'lardi. Sharof Rashidov Nikita Xrushchov davrida boshlangan, ammo amalga oshirishga ulgurmagan loyihalarini Sovet Ittifoqining yangi rahbari Leonid Brejnev va Kosyginlar bilan ham davom ettirdi. Shunday loyihalardan biri O'zbekistonda oltin qazib olish bilan bog'liq edi. 1962 yilda Olmaliq mis saralash fabrikasining ochilish marosimida Sharof Rashidov O'zbekiston faqat oqoltin emas, balki haqiqiy oltinni ham koni ekanligi to'g'risida Markaziy komitetga axborot beradi. Ammo Muruntov oltin konini haqiqiy o'zlashtirish 1960 yillarning o'rtalaridan boshlanadi. Keyinchalik Qizilqum sahrosida Navoiy, Zarafshon va Uchquduq kabi shaharlar qurilib, dunyoda mashhur Navoiy tog'kon metallurgiya kombinati ishga tushirildi. Hamda O'zbekiston oltin va uran qazib olishda Sovet Ittifoqida yetakchi o'rinlardan biriga ko'tarildi. 1966 yilning 26 aprel kuni tongi sahar 5 dan 22 daqiqa o'tganda Toshkentda zilzila sodir bo'ladi. Eski shahardagi Qashqar mahallasi va Labzak mazkur zilzilaning epimarkazi bo'ladi. Uning kuchi 8 ballga teng edi. O'sha kunlari Toshkentda yana bir necha marta yer qimirlash kuzatilgan. Zilziladan kuchli zarar ko'rgan Toshkent shahriga ittifoqdagi barcha Sovet respublikalari yordam beradi. Ittifoq rahbari Leonid Brejnev va Ministerlar Sovetining raisi Kosygin O'zbekiston poytaxtiga yordam ko'rsatish tadbirlarini ishlab chiqishda qatnashish uchun Toshkentga yetib keladilar. Keyin Toshkentga yordam fondi tashkil qilinadi. 1966 yil unga 8 million 750 ming rubl mablag' tushadi. Qisqa vaqt ichida Toshkent shahrining qiyofasi butunlay o'zgaradi. Toshkent go'zal va zamonaviy shaharga aylanadi. Shuningdek, Toshkentda qurilgan ko'plab ko'p qavatli zamonaviy uylarga Rossiyaning markaziy hududlaridan kelgan quruvchilarning o'zlari o'rnashadi. Bu holat shahardagi demografik vaziyatga ta'sir etadi. 1966 yildan boshlab Toshkentda yevropaliklarning salmog'i oshib boradi. 1973 yilda esa shaxsan Sharof Rashidovning sa'yi harakatlari va tashabbusi bilan Toshkent metropoliteni qurilishi boshlanadi. Uning birinchi liniyasining 9 ta bekatdan iborat birinchi navbati 1977 yilning 6 noyabr kuni, ikkinchi navbati esa 1980 yilning 18 avgust kuni to'liq foydalanishga topshiriladi. Toshkent metrosi, shu joyiga e'tibor bering, o'z davrida Sovet Ittifoqida 7-chi, jahonda esa 37-chi bo'lib ishga tushirilgan metro sanaladi.
Toshkent metropoliteni har bir bekatining badiiy me'morlik hamda haykaltaroshlik nuqtai nazaridan bezatilishi ramziy ravishda shu bekat nomini aks ettiradi. Ularda madaniy, monumental, dekorativ va amaliy san'atning milliy an'analari o'z aksini topgan. Hozirgina biz eslatgan O'zbekistondagi o'z navbatida faxrli o'zgarishlar shaxsan Sharof Rashidov boshchiligida amalga oshirilgan edi. Biroq qayta qurish yillarida markaz va respublika siyosiy rahbariyat tomonidan bu davrga turg'unlik davri deya tasnif berilib, ushbu tarixiy oraliqdagi barcha jarayonlarga salbiy baho berildi hamda mamlakat va respublikaga rahbarlik qilgan ko'plab shaxslar, birinchi navbatda Sharof Rashidov qoralandi. Shunday qilib, mazkur yillardagi ijtimoiy siyosiy hayot hamda iqtisoddagi kamchilik va salbiy holatlarning kelib chiqish sabablari, umuman sovet siyosiy tuzumi va iqtisodining inqirozi totalitar tuzumning nuqsonlari bilan emas, balki Sharof Rashidov kabi birinchi rahbar faoliyati bilan bog'lanib, barcha salbiy illatlar sovet tuzumiga, sotsializmga xos illat emas, balki O'zbekiston SSRda ko'p yillar davomida rahbar lavozimida ishlagan Sharof Rashidov va uning atrofidagi rahbar kadrlar faoliyati bilan bog'lab ko'rsatildi. Sharof Rashidovdan keyin hokimiyatga kelgan, lekin u bilan birga faoliyat olib borgan respublika siyosiy rahbariyati mazkur davrda yuz bergan salbiy ko'rinishlarni o'zidan soqit qilish uchun faqat marhum Sharof Rashidovni aybdor qildi. Sharof Rashidov o'zining noyob aql zakovati, boy bilim va tajribasi, mehnatsevarligi va kamtarligi, yuksak insoniy fazilatlari bilan nafaqat O'zbekistonda balki uzoq yaqin o'lkalarda ham katta obro' qozongan shaxs edi. Sharof Rashidov oddiy xalq orasidan chiqqan haqiqiy yurtparvar rahbar edi. U kishi bir umr o'zi kabi sodda va kamtarin odamlarga yelkadosh bo'lib, ularning dardu tashvishlari bilan yashadi. Ularga xizmat qilishni o'z hayotining ma'no-mazmuni deb bildi. Har qanday murakkab sharoitda ham xalqimiz manfaatini o'ylab amalga oshirgan savobli ishlarini O'zbekiston xalqi hech qachon unutmaydi. Sharof Rashidov vafot etishi bilan uning xotirasini xorlab qabrini ko'chirishdi. Oila a'zolari, qarindosh urug'lari, do'stlari va shogirdlarini esa quvg'in qilishdi. Paxta ishi, o'zbeklar ishi, Rashidovchilik degan bo'xtonlar bilan Sharof Rashidovning aziz nomini yomon otliq qilishdi. Faqatgina mustaqillik davriga kelibgina O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan adolat tiklandi. Sharof Rashidovning pok nomi oqlandi. O'zbek xalqi o'zining ulug' farzandi Sharof Rashidov Rashidovich xotirasiga hamisha hurmat bajo keltiradi. Umid qilamizki, mavzuni siz uchun aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling, siz bilishni istagan eng kerakli ma'lumotlar hali oldinda.